Assalomu alaykum. O'rta Saroydan, Yuqori Chirchiqdan salom, akalarim. Vodiyni yo'li. Olmalu trassa. O'rta Saroy. Пешеходный переход bor-ku, tagidan o'tasiz-ku mashinada. Shundoq o'tib заправка bor. Mana qaratvor, do'stim. Mana заправка. Shundoq orqasida 82 sotu. Ikki yog'idan darvozasi bor, угловой. Bismilloh rahmonir rahim. Mana bo'lib qo'yganlar, akam tayyor qilib, hujjatda muammosi yo'q. Magazin, avtoservis, hamma narsaga tayyor planlarni qilib qo'yibdilar. Tayyor ekan, shunda davom ettirib olasiz. Главный si egasi jaydar, мужик, sho'tli, kalla joyida, hujjatga puxta odam ekanlar. Arzimagan 670 so'rayaptilar, hech kimga aytmang, bu под прилавка narsa. Akam, Olmaluni shundoq yo'lni chetida склад qilasizmi, baza qilasizmi, aka, nima qilsangiz qiling, qand olib yeng, bo'ldi. Главный si kasal bo'lmang, umringiz uzoq bo'lsin. To'ylar qiling, bitta san'atkorni olib boringlar, to'yanani olib. Abdulla Qurbonovga salom, do'stim, qalaysan? Jahongir Otajonovga qo'shni bo'lasiz. Hech kimga aytmang. Ketdi, do'stim.